Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Kuningiz xayrli va barakatli o'tsin. Bugun biroz operatorlarimiz yo'qligi tufayli faqat o'zimiz ham operator ham mana obzor qilib berishga harakat qilamiz. Ko'p cho'zib o'tirmayman. Bugungi obzorimizda Li Xiang L7 avtomobilimiz. Ushbu avtomobilimizni birinchi gabaritlardan o'tib ketaylik. Gabaritlarimiz 5005 mm hisoblanadi. Ya'ni 5 metr desangiz ham bo'ladi. 5 mm esa ochiqcha yeri bor ekan uzunligiga. Endi bunaqasiga yeniga keladigan bo'lsak, yakala sag'akam 2 metr, ya'ni 1995 mm deb qo'yadi. Endi sag'akam 2 metr. Biroq 7 bo'yiga hisoblanadi. Ushbu avtomobilimiz gibrid, yangi avlod gibridlaridan. Hozir ko'rsataman. Bitta motor bor. Ochib qo'ygan edim, prosta. 1.5 turbo dvigatel bilan jihozlangan yonuv dvigateli, ichki yonuv dvigateli. Bu benzinda harakatlanadi bu dvigatel. Va undan tashqari kolesalarda harakatlantiruvchi elektr dvigatellar bor. Mana shu ikkita balonning orasida joylashgan bo'ladi. Ha, aytgancha ikkita balonimiz orasi 3 metr. Bunaqasi esa 1.5 metr hisoblanadi. Ya'ni ikkita balonning orasi shassisi 1.5 metr. Shu 1.5 metr ichida elektr dvigatel pastida, tepasida esa benzin dvigatel joylashgan. Bu 1.5 turbo, pastida esa elektr dvigatel joylashgan va unda ikkita orqa privod, old privod, ya'ni dual hisoblanadi. Orqa ham, oldi ham tortadi. Xo'p, akalar, endi tushuntirishga harakat qilib o'taman. Bu dvigatel faqat to'k ishlab chiqarib berishga mo'ljallangan akkumulyatorda va ikkita elektr dvigatelda to'k bilan yetkazib turadi xolos. Va bu 95 va undan yuqori turdagi benzinlarni qabul qiladi. Shu atrofdagi ma'lumotlar va 4 ta silindr, 4 ta Porsche bor ushbu avtomobilimizda. Va bu mashina bir necha xil rejimlarda yurib bera oladi. 3 xil rejim asosan faqat to'kda yuradi. Batareyaga pastki qismda joylashgan mana shu yerda. Uni 49 kvt atrofida va unda siz 210 km masofa bosa olasiz. Ya'ni birinchi rejim siz bunda faqat akkumulyatordan to'k olib, balonlar yurgizasiz. Shunda bu dvigatelingiz ishlamaydi va siz shunda 210 km masofa bosib o'ta olasiz bir zaryadda. Endilikda agar siz ikkinchi rejimga o'tadigan bo'lsangiz, bu dvigatel, toplovli dvigatel faqat ikkita akkumulyatorga, dvigatellarga to'k beradi. Akkumulyator to'klamaydi, zaryadlamaydi. Bu IKM bag'dagi dvigatelda to'k berib turadi va siz shunda 1310 km masofa bosib o'ta olasiz. Bu holatda benziningizni to'liq holatda va sizga 3-chi rejim, bu rejim asosan 40 tezlikdan to 70-80 tezlikgacha ishlaydi va bunda sizni dvigatelingiz benzin 1.5 turbo dvigatel ham dvigatellarga ham akkumulyatorga bir vaqtda to'k berib ketadi. U ham zaryadlab ketib, ham harakatlanish degan sistemaga duch keladi. Xo'p, endi monofaralar, bilsanglar, tumankalar yo'q. Bilijni dalnilar ham bitta faraga o'tib ketadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu farani o'zi hamma narsani hal qiladi. Bu yana yaxshi tarafi, siz ketayotganingizda strechkadan kelayotgan mashinalarni ko'zini uncha olmaydi. Ancha aqlli ishlab chiqarilgan. Endi ushbu avtomobilimizda kapot qismida ya'ni nimalarni aytib o'tib keta olmayman. Akalam aytdi bizga informatsiya yozib qoldirilgan akkumulyator haqida. Mana katta akkumulyator ichkarida deydi, sidinan tahida va kichkina akkumulyator orqa bagajida joylashgan. Va shu informatsiya orqali siz kichkina akkumulyatorni ham topib olishingiz mumkin. Kichkina akkumulyator albatta mashinani bir marta yoqib olish uchun kerak bo'ladi. Shunga o'xshash. Kapot gidravlika arziydi. Narxlarini oxirida xitoylik birodarlarimizdan so'rab beraman. Oxirgacha eshitinglar. Oxirgi minutlarga o'tsangiz albatta narxlarini ham ko'rsatib aytib o'tkazgan bo'lamiz. Xo'p, lidarlar bor. Lidarlar va undan tashqari 160 kamera bor. Bakovlarda o'zida 3ta joylashgan. Pastima qarang. Bitta kamera, ipasi, ikkinchi kamera, 3-chi kamera va shunaqa kameralardan ro'parasi hozir nechta bor edi? 1 2 3. Naradan 3ta bo'lsa, bu yerdan 2ta, 8ta. Sakam 20 ga yaqin kamera mavjud. Daje oldida ham kameralar mavjud. Parktroniklarni aniq ayta olmayman. Bu yerda 4 ta, 2 ta, 6, 12 ta parktronik mavjud. Ya'ni sizni 4 ta oldinda, 1 ta bakov yonida bo'ladi va siz silpoz o'ynaysiz, ya'ni ko'rib keta olasiz. Endi pnevmatikli hisoblanadi. Amortizatorlar mavjud ekan narsangiz. Pnevma hisoblanadi. Mana siz mashinani clearance'ini past, baland qilish mumkin. Shuning uchun bu clearance'da taxminan nima desa bo'lar ekan, gidetda 15-20 santimetrga ko'tarib tushira oladi mashina o'zi holatda. Shunda sizga ham crossover, ham suv mashinaga modelga aylanib bera oladi. Avtomobilimiz 21 balon. Adashmasam, xuddi shunday, mana 265 ga 45, 21 balon yoki 255 ga 65,
55 20 balon ham bo'laladi. İki xil balon bilan chiqadi. Saqat diskalari ko'rayotganingizdek o'zini kompaniyasidan yaxshi ishlab chiqarilgan. I mayitga biroz plastmassa ishlatilgan. Menga dizayn uchun xolos asosiy vazifani mana bu boshqaradi. Bajaradi. Va 5 ta disk bo'ldik. Asosan ancha biz aytgan mayli bo'ladi. Xo'p, aerodinamik deb qo'yadi kalotkalarimiz. Mana bu yerda teshik bor, u yerdan havo kirib turadi. Kalotkangiz qizib ketmasligi uchun yordam beradi va bu mashinamiz 5-3 sekundda 100 ga chiqqanligi uchun kalotkalarini kuchligidan qo'yib ishlatilgan. Nu, asosan balon qismidagi funksiyalari shular. Xo'p, ruchkalarimiz ichkariga o'z avtomatik ravishda kirib chiqadi. Nu, bu narsada ko'p muammo bo'ldi. Rossiyada qish sovug'ida muzlab qoldi, ochilmadi dedi. Yo, bu yangi avlodlarga o'tdi shu. Yangi avlod deb qo'yaramiz. Kirgandan keyin splashnoy va chiqarganingizda ochib chiqadi va buni qorda muzda yengan holatda bu yerda rul qiziydi, sal isiydi deganda qorda eritib o'zi chiqib kela olmaydi. Bu sinovdan o'tdi -21, -36 gradusdagi holatlarda ham ochib zaryadlagan holatda ochib ko'rishganda ochildi. Nu endi suv quyib muzlatib yuborilsa endi qiyin, lekin biroz qorda suxoy holatda muzlagan bo'lsa o'zi albatta chiqadi. Хоп. Автомобиль на зарядке, а также включены таймеры. Пожалуйста, все ручки вывернулись. Тяжело вот к электроприводу, но справляется. Вот эти провод задубил просто. Мы на самом Мадимас. Азар. Чем ты наван? А. Мы на хранасавар. Парок. А я с кошки. Джуда хам кулай. Машина. Клиренс на баланс кой ганизе. А я с койчка на. Анча кулай наса. Ну, мин бей мала кютерарка. Хоп. А у меня бунда ташкар машина да присоска бар. Албатта, шунча хамат машина на. Присоска сэс буса. Опа, гатилам. Biz avtomatik ravishda yopib bo'ladi. Eshikda taqqalatib yopish shart emas, sal ilib qo'ysanglar bo'ldi, buyog'i yopiladi. Endi orqa ko'rinishlarimizni o'taylik. Orqa ko'rinishimizda ham chiroyli mono diodli faralar yashirib yuborilgan. O'zi orqada deyarli fara kerak emas, faqat sizga qizil tonus bosganingiz yoki tumanga yaqiningizda ko'rsatib turadigan belgi bo'lsa bo'ldi o'zi aslida. Nu, poworotlaringiz bu yoqdan tormoz anaqa qolgan holatda chiroqsiz yoqqan holatda xuddi shunday yonib beradi. Albatta hozir avarinkasini bitta yoqib ko'rsataman. Biz ichkarisini keyinroq ko'rsatmoqchi edim. Lekin mayli bugunchalik erta. Tik. Power anaqa avarinka tepada. Let's go to you. Ashatda o'rtada yoqalar ekan. O'zimiz Nexus 3larga o'xshab pasajir tarafga berib yubormagan. Mana ko'ryapsizlar. Poworot. Poworot shunday ko'rinishda yonadi. Bagaj qismimiz knopka. Bosganingizda avtomatik ravishda ochiladi va kattakon sizga 495 litrlik bagajga aylanadi. Ushbu avtomobilimizda zo'r fishkalardan biri kattakon bagajga ega va undan tashqari siz podveskani tushirishingiz mumkin. Bosganingizda pnevmani opa. Ko'ryapsizlar? Tashayapti. Va siz bu yerda 200 joylab olasiz. 200 joylab olganingizdan keyin mashinani yopsangiz avtomatik ravishda ko'tarib oladi yoki shunchaki yana qayta knopkani bosib qo'yasiz. Ko'tarishga biroz vaqt ketadi chunki dam ko'tarish kerak. O'sha uni ovozi ham eshitilyapti menga, sizlarga bilmadim qanaqa eshitilyapti. Nu, lekin ja baland ham emas, shovqin. Nu, lekin davlat ko'taradi va sizning mashinangiz krossoverga aylanadi. Albatta, mashinani yopganingizda ham zaxtan ichasini ham ko'tarib oladi. Ha, eng zo'r narsalar mana ular. Tak. Torsiz keldi. 40 gradusga buriladi bu kulonlar, uni ham aytib o'tganman. Bossangiz o'sha sizga chiroyli bitta spalniga aylanib beradi. Bu zo'r tarafi oldin nima kerak bor derdi mashinalarga spalni edi. Lekin bu zo'r tarafi bor. Piknikka chiqqaningizda o'zining asosiy matraslari bor, keladi albatta va uni yoyib qo'yib piknikda bemalol dam olishingiz mumkin oilangiz bilan. Farzandlaringiz bo'lsa, bolalaringiz bo'lsa, bemalol tepada televizor ham bor. Xolasiz PlayStation o'ynab ketishingiz mumkin. Nu, piknik vobshe zo'r bo'ladi. Piknik uchun zo'r sharoit qilib beradi bu mashina. Darcha gaplashib yurmaysizlar, akalar, uje darchalar uje bo'ldi. Eskirdi mashinalar zamonida deydi. Xo'p, o'ta ham yumshoq pushisti yostiqlar.
siz boshingizni olib ketmasligini oldini oladi. Bu albatta haydovchi orqa passajirlar uchun jami 4 ta komplektatsiya chiqar ekan. Zaradchik. Buyimiz 7 kilovat. Uy sharoitida buni albatta ko'rsatib o'tib ketaman. Uy sharoitida necha soat va qanaqa to'k ketishini zaradchik joyda aytib o'tib ketamiz. Xo'p, orqa bagajimizda yana perikurlar bor ekan. Buni siz bagajingiz toza ekanda pilisos ishlatishingiz mumkin. Arqadagilar nima qiladi chekib deysiz mumkin. No, yo'q, faqat tozalash uchun yoki biror narsa qilish uchun ham kerak bo'ladi. Xo'p, pastda akalar orqa perivod bo'lguncha pastuncha chuqur emas. Akkumulyator ham shu atrofda. Qaytaringini bilmayman lekin. Xo'p, kompressor bor, avariyni va buksirovni kluch. Va shunga o'xshash narsalar. Tashlaysiz, siz past sizga kerak bo'lmaydi. Albatta, bularni tikkalab qo'yamiz. Ko'ryapsizlar, men tegmayman, o'sha avtomatik ravishda deyish shart emas. Avto rejim bor ekan. Xo'p, sizga manaqa pardalar joylashgan. Pardalar, mayt ochilib qolyapti deysiz-u, lekin bunday qilsam, opa, ko'rdinglar, to'g'lanib qoladi. Yotibroq ketganda. Men yaxshi narsa orqadagi narsani ko'rmaslikka, no akkuratni qilib qo'yishga zo'nasi. Xolisinglar buni ham olib tashlashinglar mumkin. Handlelar bor ekan, biroz yilib qo'yganlar va undan tashqari sizga anaqa kurchuk qoldirishgan. Menimcha biror narsa to'r tortib yoki barsetga qilib olishingiz uchunmi? Shunga o'xshash narsa ikki tarafda bor albatta bu narsadan. Opa. Albatta bor. Va eng zo'r mana bu narsalar, kluch narsalaringizni sop ketsangiz bo'lar ekan. Nimaytki, aynasa termiz, kofe damlaysizlar, ko'p bitta tashlaysizlar, gup ketdi. Termiz vashi zo'r. Xo'p, asosiy fishkalarni aytib o'tib ketdim. Knopkada bosiladi, avtomatik ravishda yopiladi. Albatta bunga biroz xalaqit bersangiz, uje ko'rdingiz, taqalib qolsangiz yoki biror narsa bo'lsa, qaytib yuboradi. Nu, muammo yo'q u. Avariya sistemasi bor. Xo'p, akalar, endi bu qismimiz tik. Akalar, biz u yerdagini ochishimiz uchun mana knopkani bosishimiz kerak ekan. Ochilmadi. Ochgandan keyin albatta biz opa. Bagajimiz biroz ochiladi, keyin 1-3. Mana bu muammo bo'ladi, ochdik. Bu benzin bak hisoblanadi, quyish joyiga 95 va undan yuqorisi ketadi. Endi ochib ko'rsatamiz. Mana shunday standart. Xo'p, va narigi tarafda biz o'sha qulflab oldi, shiriq qildi. Zaradchik ustroysivamiz. Elektronik menga yoqqan narsalardan mana sal tegib qo'ysangiz yopiladi va bir tovushda ochiladi. Mana u zo'r narsa. Xo'p akalar, bu ko'cha sharoitida 380 voltda bir zaryad keladi oladigan joyingiz va buni esa uy sharoitingizda boya ko'rsatgan 7 kilovatligim shunga tushadi. 7 kilovatligimizda batareyangizni endi kichkina 49 dedim. Buni g'idita 8 soat va 8 yarim soatda uy sharoitida olishingiz mumkin. Albatta 0 dan. Agar umuman mashina o'chib qolsa, evakuatordan kelingan holatda aytiladigan narsa bu soat. Atak 20% dan keyin kelibmi, 30% dan kelibmi, bemalol zaryadlab ketishingiz mumkin. Bunda esa albatta 15 minut, uzoq borsa yarim soat 40 minut. Batareykasi ham juda katta emas. Katil firmasiniki. Batareyka haqida ma'lumot aytib ketish esimdan chiqib qoldi. 49,5 kilovat batareyka sig'imiga ega va ushbu avtomobilimizda Trani yacheki deb qo'yadi. Liti kompaniya Liti batareykalarining yangi avlodiga aylanib ketib qoldi. 3 ta moddadan iborat va bu hattoki zikr avtomobil ham undan foydalanyapti. Zikrdikini ko'rdinglar, vashe bomba xitlashdi. Batareykasini suvga ham irg'itdi, loga ham irg'itdi, muzlatdi, yondirdi. Xullas hali ham ishlayapti. Zikrdi batareykalar vashe zo'r chiqdi lekin. Bomba vashe. Endi ichki salonlari napkoja, endi hamma narsani aytib bo'ldim, ichki salonga o'ta qolamiz. Napkoja, xromovi ruchkalar, kolonkalar 20 bitta, ishoninglar, shunaqa zo'r, pasti siz pasti konsert ichida o'tirgandek, zalda o'tirgandek bo'lasizlar. Xo'p, qaranglar. Pishalka i basoy kolonka. O'zidan ko'rsan, kolonkasini firmasini reklama qilib ketaman deyodim, yozishmabdi. Mayli. Xo'p, napkoja, hamma yoqqa kuch ishlatilgan, daje, lekin mana bu yerga plastmassa, plastmassani ham dahshatidan. Vrodi vashe zo'r. Xromi. Ikkin o'zimizda plastmassalardan ana yetki ishlatishibdi. Xolos. Ichki qismiga unda ham va bu yerda esa vashe koja. Vashe koja ham yo'q. Buyog'i ham bir xil. Bu qora rangidan kombinatsiya qilingan buyog'i. I multirol. Endi o'tiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, akalar, bunda dahshat fishkalar bor. Kaliti. Kaliti 3 ta narsa bor. Soddaroq ekan. Bagaj ochish, qulflash va ochish va daje boshqa narsa kerak emas o'zi kalitda va kalitni zaryadga olib ketishingiz uchun quvvat tugab qolsa batareyaga solib o'tirmaysiz, o'zi avtomatik ravishda besprovodni zaryadga oladi va shu yerdan olib ketadi.
Xo'p, mashinamizning xarakteristikasini yana bir bor aytib o'tib ketaman. Bir zaryadda 210 km masofa bosib o'tadi, faqat anaqada yursa, to'kda yursa, mabodo benzin bilan yuradigan bo'lsa, 1210 yoki 1300 km masofa ham bosib o'tishi mumkin. Va albatta 95 va undan yuqori 490 ta va undan ortiq ot kuchiga ega, ya'ni 230 bo'ladi. Hozir yozib olgan edim, biroz esdan chiqibdi. Tak, akalar. Tak, qaraylar. 65 litr bak sig'imi. Bagajdagi 495. 495 litr bagaj sig'imini aytib o'tib ketdim. 2,5 tonnaligi, mashina 2,5 tonna ekan. Hop. Qo'ldan kelgancha bor narsani aytib berishga harakat qilardim. 449 ot kuchiga ega. Unda bo'ldi, boshqa narsa kerak emas bizga. Buni albatta betga qo'yib qo'yamiz. Bu mashinamizning ot kuchisi 430 km, 430 ot kuchiga ega, 230 kilovat batareyka quvvati degani bu, dvigatel quvvati degani. Ну, вроде зор 5-3 секунд кроссоверлар uchun hozircha normal holatga aylanib turibdi. Avvalda avariyani o'chirib qo'yamiz. Ichki fikshalarini sanab o'tib ketamiz. Multirol, multirol albatta cruise control, bu yerda esa multimedia. Odatda bizda teskari bo'ladi, bu yerda multimedia, bu yerda cruise controller bo'lardi. Ну, bu yerda boshqacha ishlab chiqarilgan. Va sensorli tablolar ko'rayotganingizdek o'zgartirish mumkin va sizda anaqaysa gologrammangizni boshqarish mumkin va xuddi o'zgartirish yoki pnevmopatiskani o'zgartirish shunga o'xshash narsalar mavjud. Ну, ikki tarafda. Albatta bu xitoycha rusifikatsiyasi servis ochiladi, rusifikatsiya qilib berishimizga ham topilib qolsa albatta ularni nomerini qoldiramiz. Bir kun servis ochamiz. Albatta hamma modellarga rusifikatsiya qilib berishgan. Ну, hozircha faqat xitoycha va ingliz tilicha qo'shilgan. Xo'p. 1080 katsitvadagi ekran oddiy ekran hisoblanadi, uniki esa 4K. Albatta bu yerda kino ko'rilgani uchun 4K katsitva qo'shilgan bunga. Buni esa sal soddaroq. Ну, lekin lamatsalari, mana animatsiyalari o'ta zo'r. Sizlarga zo'r narsa aytib o'tib ketaman, qaranglar. Ну, nima pashti bir xil harakat qilyapti. Bu degani ekran yaxshi katsitvada joylashgan. Ну, qotib qolmaydi, g'alat qilg'ila qilmaydi, shunga o'xshash narsalar. Xo'p, 360 gradus kameramiz. Albatta, mana shu ko'rinishda va balonlar tarafdagilarni ko'rishingiz mumkin va olasiz animatsiya tik. Mana animatsiya qilamiz. Animatsiya qilish mumkin. Albatta, bagajimiz bilan anaqa ochiqligini ham bemalol aytib turibdi. Ну, lekin men ichkarida turganini ko'rsatmas ekan. Mayli. Xo'p. Kondisionerlarimiz albatta qiziq hammaga. Kondisionerlarimizni o'chirib qo'yamiz. Assalomat. Kondisionerimizda ko'p fikshkalar bor. Hammasi Abduf Avagrev bor. Undan tashqari massaj sistemalari ham mavjud. Avagrev ko'ryapsizlar, hammasida ventilyatsiyalar faqat ikkitasida. Rul Avagrev menda bor va Abduf Avagrev hammamizda mavjud. Bakovoylar isiydi, bakovoylar isiydi. Hattoki havoyizni ham tozalab berish mumkin. Shu sistemalarni hammasini mana shu yerdan boshqarishingiz mumkin. Va bu kondyor tizimi edi. Tak, massaj. Massaj sistemasi faqat ikkita sidinada mavjud ekan. Men va haydovchi tarafda, passajer tarafda, yon tarafda albatta bularni boshqarishingiz mumkin. Yo'q, to'xtanglar. To'rola sidinada ham mavjud, qaranglar. Oldi, orqa, hammasida mavjud ekan. Ну, mayli, bitta yaqib ko'ramiz. Shu boshlandi. Tak. Negadir hozir men his qilmayapman. Yo'q, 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 ishlayapti. Hamma narsa joyida ekan. O'sha qandaydir mana vibratsiya emasda, tak mana uklon berib, ne kulak berib, nesa vazdushishib, albatta shunday holatda ishlayapti. Ну, qolganlari ham ну, bir xil hozircha. So, вроде bir xil. Unda hammasini yoqib o'chirishingiz mumkin. Albatta o'ta huzur beradi. odamlarga emas. Ну, biznes klass uchun E klassga o'tib ketyapti bu hozir. E klassda masalan deylar, vasho zo'r degani. Xud masalasini aytib o'tib ketaman. Xud bor, albatta oltita proyeksiya bor. Siz ketayotganingizda daje mana tabloga qarashingiz shart emas. Siz tezligingiz qaysi anaqada turganingiz, oldida znak bormi, hamma narsasini ko'rsatadi. 360 kamera va undan tashqari parktroniklar hammasi his qiladi. Lidar ham bor, lidar ham ko'rsatib ketamiz. Lidarlarimiz oldida ketayotgan mashinaga adaptatsiya qila oladi va undan tashqari peshoxod, oldidagi mashina, yondagi mashinalar, daje siz mana bakovizdagi mashinalargacha
qancha metr qolganigacha hisoblab beradi. Va undan tashqari, tak navigatsiya sistemasi, приложение sistemasi bu yerga boshqa приложениялар ham yuklashingiz mumkin. Android versiyada turibdi. Va bizda mana shunday katta, огромный настройка bor. Buni rusifikatsiya qilganingizda yoki ingliz tiliga o'tkazganingizda o'xshatsa bo'ladi. Mr. James, can you change language? Mr. James, can you change language? Okay. Bu Mr. James, biz Xitoylik partnyorlarimizdan biri. Okay. And what? It's massage. Aha. Ko'rsat. I show. Okay. Sure. Can you change the still? Only one. Ah, okay. Faqat bir anaqa ko'rinishda ishlar ekan. Boshqacha bo'lmaydigan. Sen S7 da, no boshqacha bo'lishi mumkin. Ayg'izi tashi pastki qismdan ham massaj qilardi. Ta monitor, orqadagi monitor tushishi bu 4K, u ham dahshat. Daraja 7D vazifasini ham bajara oladi u. Okay. I can show the sport eco regimes mood. Sport. Aha, bu, what is this? Sport rejimlari bu mashinani tezligini oshirganda degani. Bu yerdan mana siz hamma funksiyalaringizni boshqarish mumkin. Albatta, buni o'rganib olgandan keyin o'zi ikonkalarga qarab ham boshqarib o'rganib ketasiz. Muammosi yo'q. What is this? This. Control sport and comfortable. Bu rul yuzi aylantirish sistemasi sportda bilasizlar, tezlik oshganda chayqalish oshib ketadi. Shunda sportga o'tsangiz qatir beradi deb eshitgan edim, lekin hali bu funksiyani ko'rmagan edim. Normalda endi oddiy holatda rul yumshoq, eko holatiga o'tsa, parkovka holatida bilasizlar, rul ancha yumshoq bo'lib berish kerak. Ну, shu paytda rulingiz o'ta mehki, yip. Keyin shu bilasiz. Mana rul. Так, маңа қойдық та. Ну, вроде. Ха, карена, like this. Опа. Опа. Very smooth. Just sports. Heavy? Heavy? No, not yet. Not yet. No, yet. Yeah. Yes. Heavy. Ошо мана. Көрәсің? Спорт өткенде ошо ауырлашты. Heavy, heavy. Ошо мана. Хуй. Сал. Юмшоро болды. Ну, здесь бу өте. Мана, даже nasılcha? Kiresa. Bitta barmoq o'zida harakatlanyapti. Sportda sal qattiqlashib berayotgan. Bu zo'r narsa. Ana qilamiz. Perexatingiz mana shu yerda joylashgan. Skorost ko'rish tizimimiz. What is this A? What is this A? A. What do mean? This what show? Okay? Oh, Nike. Okay, I stop it. And xo'p, E harfimiz bu cruise control ekan, nima bilmadim, yana qo'shimcha narsadir. Avtomatik ravishda deyildi, xitoycha tushuntirib berish edingiz. Nu, shunga yordam berar ekan. Faqat yura ekanda ishlaydi bu sistemalar. Mana shu zon narsalar, uklona tushayotganda, orqaga ketib qolish va anaqa amortizatsiyasi zo'r boshqarib berar ekan. Podveskisi chiqishiga, smooth yurishingizga ancha yordam beradi. Ну, ichida ko'p funksiyalar, ichida o'zi alohida bitta obzor desangiz ham bo'laveradi. Ну, o'zimiz tanish narsalarni ko'rsatib o'tib ketdik. Va sizda yoqilg'izni ochish joyi mana shu yerda va elektr tokini esa bu yerda. I ochiladi, i yopiladi. Ну, xo'p. Ikkita bespravodniy zarajka ustrosi bor telefonga, ikkalasi ham zo'r joylashgan va siz rulingizni magnitdan turib boshqarishingiz mumkin knopkadan. Ichkariga, orqaga, va shu yerda zo'r. 4K kameramiz ekranimizda istagan narsangizni ko'rib ketishingiz mumkin displey. Bu ham mana ko'rayotgan bo'lsangiz, o'ta yumshoq. Bu 60 kadr sekund bo'lib qoladi, FPS kuchli. Ну, maza ko'rib ketishga. Albatta hozircha telefon ulash kerak. Telefonimiz albatta sim karta ulasa bo'ladi va bu 5G da ishlaydi. iPhone bo'ladigan sistemalar. Xo'p, ikkita pastakarniklarimiz bor. Vrodi
özge yarışken. Ve onu taşıqarı bar. Barımızda perikör. Ve yazı alış için monitorumuz bari adı kürsetken idim. Öşe monitorumuz yazı alış için siz flashke yok ki münası ula koşuz mümkün. Yok ki sim ulap içiden hatıradan çıxarıp alışız mümkün. Ben yine bilmadım. Ben görmeyeyim ben özüm. Zara çıkı süresi Type-C Type-C buladı bir haqı. Onu taşıqarı sizde bana kadar sekretini komnata var. Hoppa. Vazız da vaşı tek yaptı cevap oladı. Bitti. Bir emolar yarım litre baklaşken de. Geçsiz sola alıp geçişiz mümkün. Alkantar benim için bana bu. Bütün başkaca materyalden işleşipti. Nu, burada değil. Başı yüzü. Ha. Öyle. Vazı ben etki çılağı acıratışken. İçki var ya. Nu, vaşı tek başı yüzü. Eti bor, bor. De yani bu. Aha, var. Yani sizge zorundasın. Yokkan tarafları daim kürsü tamamen. Qachon ki siz gazirok toshsiz, sizda chiroq bo'lsa, bu siz S yoki G klassdasiz degani. Nu, arzimagan narsa qo'ysa bo'ladi deysizlar-u, nu, lekin bu ham bizga e'tibor. Nima deysizlar shu shunga, chiroqqa. Hamma mashinada ham bo'lmaydi. Nu, ko'p qimmatroq mashinalarda asosan chiqadi bu narsa. Nu, qana qaraysizlar, lekin zo'r narsasi ochki postavkasini ko'rmadim. Nu, ochki postavka vafita yo'q. Zor mu? Açık pastafka yok. Hop, tuvoniklarımız bu yadan. Ve ona taşıqarı sizge yana kiçkine. Beni yönleme soğuk koyasız. Arzama gelin nasıl olsayan soğuk koyuşuz mümkün eken. Kalit, malit bunun nasıl. Ligin müdürken Alkantar materyallarımızdan faydalanıyor. Ve vafite zeyn zon nasağımız. Arka taraf, albatta arka tarafta anca konfort nasağı var. Anakasını ötüp ötük ettim. Prisoska var dedim. Arka taraf ve arka taraflarda aşık kalamız. No, evet, burada bir kıl. Başka nasıl yok. Ve siz arkada bana şimdi kengliğini karın. Şu tekin. Asıl otat bir ilerdi. Hazır arkası kengliğini görmemiz kançalik. Ahır ki takayım ha. Sidin anı. Dakense. Buldu. Dakense. Dakense baskı çüştü. Şimdi bana o yotkeni şimdi bu ne? Burada menga qulay, mana shu turishi qulay edi haydovchiga. Endi joy yotib olmas. Opa. Mana qaranglar. Takansa oxirga taqalganda menda почти yana yarimta, bir yarimta почти joy bor. Вообще men yotib ketishim kerak buni qancha joyda. Men ularga yotib ketishim mumkin. Eng oxirga taqalganda va haydovchida qulagan joyda ko'ryapsizlarmi? Bu spalni deganida bunga ham. Va kojalarımız nabı, hamı yok. Mertke özünü kojalardan faydalanırken plastik rajı bana onge koja tortup çıkan. Vapşi bir iş getirip ben bu maşineye. Hop, kendi yollarımız arka tarafından duru ham başkarışız mümkün. Haydutçuge akvaryen kendisini izlemeyiz. Benim olal başkarı kete orasız. Bunda taşkarısız da patagirip, abduf, abagirip hamasını işlet alıyorsunuz benim olal. Paskiksiz patagirip, abduf, tepeksiz. Abagref sistemiga o'tolirgan. Nu, bo'ldi yaxshi ishlashgan. Va bundan sizga tashqari 60 watt 60 wattli sistemalar. Tak. Temperaturani, yo'nalishni o'zgartirish va sizda gradusni o'zgartirish xususiyatlari. Nu, bo'ldi mana u avto. Avto ham zo'r narsa. Avtoda o'zgarsiz, o'zi salondagi isitib beradi. Va vaşı zor nasa, bana o yani, amaga abiçini bu buldu. Ortada kandiyor tizimleri acıratsız. Nu, nasam deyeli, bunlar bundan taşıqarı sizge vottak. Manaka kandiyorlar nam acıratıp koyuşken, yani arkaya bemolal hava yetip geliş üçün. Va en zor nasalardan biri, siz bunda, daca PlayStation deyisiz mi? Baş 8K de var işte, endi bilmeydim, kaçız va qanchaligi. Nu, lekin 8K degancha bor. Rang sochni turibdi, hozir. Burada, vaşı da zor. İyi, hazır bunu biz diskoya ulaşız mümkün. Tipa prestafkanı metki koyarsız. PlayStation 5. İyi, siz benim olalı PlayStation oynak geçişiz mümkün. Vafiye. Zor nasıl? Tipadan çüşadı. Çüşkende iTouch rejimine yakı koyuşuz mümkün. Elbette bunge internet kere oladı. Kul yüzden durup, başka bir şeyiz mümkün bana burada. Görürsünler. Bana bu ette. Уже. Так, лаксис қысам. Көресіз бе? Оп, үшеміз бұраққа, бұяққа, бұяққа, бұяққа басқарышы мүмкін. Яқида мысалам, бұрай деп мана фильм оқып қалды дейлік. Болса, тұрып-тұрып бітіп қойып берсек. Уже. Мен
Başka ne yapma? No, bunu yaş tarafı, bunu yaş tarafı siz mene şette oyotken halatı çünkü judo ne udop ne bana kol çözsüz yetmeydi. O var tek gizgenden köre ne kılıp başkarısı yaşı. Hız bunun işlemegen sahibi sim kartı yok. 5G albatta işlemegen ki siz benim ola ola. Kino ko'rib ketishingiz mumkin va bu yerga mana aytib ko'rasizlar, dasturlar bor. Dasturlarga o'zimiz Uzmovie yoki Balobatda kino anaqalarini ham yuklab olishingiz mumkin. Yoki xitoycha bo'lsangiz, xitoycha ham ko'rib keta oling. Nima farqi bor sizga? Va kolonka tizimlari zo'r tarafi, aytdim 21 ta subwoofer bor. Subwoofer emas, no vrode kolonka bor va unda mana bu yerdan va sizni najo orqadan yana o'sha joylardan beradim. No bularda anaqa yo'q ekan. L9 ni ko'rgan edim. Daha önce ben podkoloşkalarda ham berardi, no hozircha yo'q. Airbaglar sistemimiz sanoqqa keta olmaymiz, bir 8 tacha bor edi rulda, yon tarafda, men tarafga yon taraf, shu hammasida bor, bokovoy, old qismda va orqadagi hatto orqa qismda ham airbaglar bor. Mana shu yozib qo'ygan airbag, mana shu yerda bizning himoyachimiz turibdi. Hop, va вообще-то mana bu siz bosuvi sidina mana shu yerda joylashgan akalar, вообще bosuvi sidina zo'r joylashgan. Bu yerda massaj qilish ham mumkin. Abdu Fafa grafda aytib o'tdim va unda siz oldingizga odam yoqmay ekan bo'lsa, ola hop, oldinga qarab sur deganday qilib boshqarishingiz mumkin ekan. Da shu oyog'igacha, da, brodi oyog'igacha. Nu nima xalaqit beradi bu? Mana oyog'igacha boshqarish mumkin ekan. Hop, bu yana bitta zo'r narsalar. Mana bitta sizga pastavka bor, ayaq qo'yadigan. Bu zonasi hozir uni ham ko'rsataman. Hoppa. Mana boyagi aytib o'tgan men bilmaydigan g'alati karmashkalardan. Bu biror narsa qo'yishingiz mumkin, kichkinaroq, yaxshi narsalar. Bu yerdan chiqib, bu yerdan kirib ketdingiz, okey deysiz. Tushunib turibdi endi. 40 gradusgacha burila oladigan podganaqalar. Qulon bo'la oladi, mana ko'rib turganingizdek 40 gradusgacha u yoqqa bu yoqqa borib kela oladi. No. Va undan tashqari mana bel qismini ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu yerda ishlaydi. Belingiz beli bo'l og'riydiganlar bor, shunga qarab o'zgartirish mumkin. Tepa, past, o'ng chap shunga o'xshash. Va eng qizig'i mana bu yerda. Opa. Opa. Podnoshka. И оп, sizlarga hozir ko'rsataman, qanday nasabda ishlatsa bo'ladi buni. Podnoshka. Так, albatta. Koja qilishibdi. Erinmaganlar, oyoq ostida turadigan narsani ham koja qilishgan. Akalar, afv bo'linglar, mana shu yerda kilonka turibdi. Prosta oyoq kiyim kirib qo'ymaylik. Da, tipa, opa. Dam olib ketishingiz mumkin ekan. Krossovkada bo'lganda bemalol ko'rsatardim endi. Mayli. Uncha dam olib bermaymiz. Va buni shu tepaga bosib, podnoshkani ko'tarib qo'yishingiz mumkin. Da, buni boshqa narsaga ishlatish ham mumkin. Pristavka. Pristavkani qo'yganingizdan keyin bemalol bunga ulab portlar orqali ishlatib ketishingiz mumkin. Pristavkalaringiz bo'lsa agar. Zerikmaydigan insonlar uchun ekan o'zi ham bu mashina. Va eng qizig'i mana bu vitga nima deysizlar? Mana bu vit nechchi? Bu yerda ulkan panorama mavjud. Panoramamiz o'ta dahshat. Kechqurunda yulduzli tongda tomosha qilib yotish uchun vobshe-da zo'r joylashgan. Hop, podsvetkalarimiz sensorlik, bir tavchlik. Bu endi odatiy hol bo'lib qolyapti. Ну, boshqa narsalarimiz yo'q. Ranglarimiz o'zgarib turadi. Qora, baqlajon, bunda hozir stalnoy rangi, keyin mukri rangi, qora shunaqa ranglari bor, zavodskoy. Eng qimmat ranglaridan baqlajon, baqaton rangi bo'lyapti, yashil goblin rang deb qo'yadi. Ну, o'sha sal qimmatroq yuribdi. Albatta, qo'ldan kelgancha hamma xarakteristikasini aytdim deb o'ylayman. Agar biror narsasi qiziqtirsa, ushbu avtomobilimizga bemalol komment yozib tashlanglar. Akalar, ushbu avtomobilingiz nimasi qiziq, nimalar bo'ladi? Lidarlar haqida ma'lumot berdim. Lidarimiz oldida mashinalarni ko'rib, aniq qilish mumkin. Ko'pchilik aytayapti, supundikdan foydalanadi dedi. Nu, bilmadim, O'zbekistonda qanaqa ishlaydi, ishlamaydi. Nu, lekin eng zo'r tarafi fara adaptatsiyasi bor. Oldida mashina kelayotgan bo'lsa, peshxot bo'ladigan bo'lsa, albatta bu ishlaydi. Albatta ishladi u sistemalari. Keyin avtopilot rejimi bor. Mashina o'z avtomatik ravishda haydab ketishi mumkin va o'sha paytda mana sariq chiroqingiz ko'k chiroqqa aylanadi. Ну, вроде ogohlantirish sifatida. Xo'p. Shu avtomobilni yana qayta aytib o'tib ketaman. Bunda 3 ta motor bor. Ya'ni dvigatel deylik, harakatlantiradigan motor 1.5 turbo bilan jihozlangan, benzinda harakatlanadi. U balonga bog'lanmagan. Shuning uchun uni ot kuchisi qo'shilmaydi. Gdeta bo'lsa 160 ot kuchi bo'lishi mumkin va undan yuqori ham 200 ga yaqinlashib qolgan bo'lish kerak. 1.5 turbo deyilyapti o'zasi, 4 silindrlik va u faqat to'k ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi.
ve ikkita elektr dvigatellar esa ular harakatga keltiradi. Ularning yig'indisi, ikkalasining yig'indisi 495 ot kuchiga ega. Vobshe dahshat degani bu 5-3 sekundda mana shu katta mahluqni 100 ga olib chiqadi degani. Xo'p, yana nimalari? Batareka sig'imi 49,5. U bilan siz 210 km masofa bosib o'tishingiz mumkin batareykasining o'zi bilan. Agar sizga dvigatel ishga tushib beradigan bo'lsa, motoringiz 1210 yoki 1300 vrodi atrofida yurishingiz mumkin. Yana nimalari bor? Ushbu avtomobilimizda fishkalardan dahshat narsalari, faralari mono hisoblanadi, bittalik ko'rayotganingizdek. Shunga o'xshash narsalar. Okay. Bu akalarimiz Xitoyda o'zida turibdi. Xitoylik akalarimizda turibdi. Bemalol biz orqali murojaat qilsanglar, narxlarini albatta chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Hozircha narxlarimizni bir ko'rib beramiz. Ha, bu yerdanmi, Jack? Biz yerdan kirdik. Xitoylikda o'zidan so'raymiz. Good morning, Mr. James. Thank you. Firstly, thank you for help to explain the this car. Okay. And I want to ask the price. How much is this? That's car for my viewers. 60,000 AQSh dollariga shu avtomobilni olishimiz mumkin ekan. No. Can you reduce if you come the with money this car? You can? Albatta, kelsiz, albatta anaqalar ham qilib berar ekan, skidkalar qilib berar ekan, kelishtirib beramiz. Dedi. Thank you, Mr. James. Thank you. Xo'p. Narxlarni ham bilib oldik. 60,000 dollarga bemalol kelib, Ligetta avtomobilimizni xarid qilishingiz mumkin ekan. No, zo'r. Bank orqali desam, shu spravka desam, hattoki boshiga 30% to'lab bankdan o'tkazib bersanglar ham bo'laverar ekan. Kimga kerak bo'lsa shunaqa avtomobillarimiz bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Pastdagi nomerlar qoldiramiz. Sizlar bilan Abdurahmon bo'ldi. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Kuningiz xayrli va barakatli o'tsin.